Pul yig'olmayapsizlarmi? Aslo bu xatoni qilmang. Banklarga borib turib, dollar sotib olib turib, o'shani yig'moqchi bo'lsizlarmi? Yo'q, men sizlarga yaxshiroq bitta variant aytaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Xullas, o'z boyligingizni pul ko'rinishida hech qachon yig'a olmaysizlar. Albatta, unga bir qanaqadir reja paydo bo'ladi. Eng zo'ri qo'y olib qo'y boqinglar. Uni osonlikcha ishlatib olmaysiz va u turgan joyda pulingizni ko'paytirib beraveradi. Ko'pchilik chet ellarga borib, pullarni xonadoniga yuborishyapti. Pul bo'lgandan keyin albatta uni ishlatiladigan joyi chiqadi. Bizga aloqaga chiqib turib, bizdan qo'y olinglar va o'sha qo'yni xonadoningizga yuboringlar. Xonadoningizdagilar boqib, sizlar kelguncha uni xudo xolisa semirtirib katta qilib qo'yishadi. Dollar qiymati 10 barobar oshgan bo'lsa, go'sht narxi 15 barobar oshdi. Xo'p, boylikni nimada saqlab turish kerak ekan? Hozirgi kelgan qo'zi-qo'chqorlar 3-4 kunlab yemay-ichmay kelgan. O'shaning uchun hozir biz bularni yedirib ichiramiz. Kechki payt narxlarni chiqarib, ertaga ertalabdan darvozamizni savdoga ochamiz.